biz doimo mazali ovqatlanishni yaxshi ko'ramiz. Albatta, bularning barchasi mazali, lekin ba'zida oshqozonda og'irlik hissi paydo bo'lishi mumkin. Bunday hollarda Mifon kapsulalarini qabul qiling. Mifon tarkibidagi hazm fermentlari hazm jarayonini mo'tadillashtirib, oshqozondagi og'riq, og'irlik hissi va dam bo'lishini bartaraf etadi. Yonimda, yonimda, buni kun xayolimda, dardim yo'q, ko'nglim to'q, doim bo'lsang yonimda. Mifon og'ir ovqat uchun yengil yechim. Wellnet Farm kompaniyasi mahsuloti.